Hop, qana qo'shiq aytamiz yana? Yuragimni kuydirgan sanam bor. Bo'ldi, mana ketdi. Yuragimni kuydirgan sanam bor. Kunchalarini o'pdi shabnam shabnam seni jonim juda sog'indim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan Abdulloh, tinchsan? Juda yaxshimi? Rahmat. Chalik bo'lsa bo'ladimiz ham. Chalolisanmi? Prosta nozi narsa-da Abdulloh. Yo'q, qani bundoq tutib ko'ray-chi o'z chalishi. Yo'q, chalolisanmi yo'qmi? Yo'q, endi tinglatan qilib ko'raylik. Qiziqasan? Ha, qiziqamanda. Qaraganda nozi narsa Abdulloh. Qanaqa qo'shiq? Qanaqa qo'shiqdim uni o'zi, okey. Mana to'g'ri o'sha qo'lni qo'yib olasan. Amitdan shu ham struna qismlarini bosib, ha, mana shuni bosasan. Aha. Mana shunda bosib. Yo'q, sal o'xshab. Tuldi ko'tarildi bardalar. Она любила меня.